O'rtoq, ana qora kostyum shimingni berib tura olasanmi? Nimaga? Qizim bilan uchrashuvim bor edi. Nima faqat mani narsa so'rasalar? Yaqin jigarim bo'lganingdan keyin so'rayman-de. Mashinangni mabodo berib tura olmaysanmi? Bir soatda qaytaman, o'rtoq. Nima men yo'q deya olmayman, a? Va pichog'ing zo'r de, o'rtoq, berib tursang turnirim bor edi. Qachongacha mani narsa so'rab turasan? Undan ko'ra o'zing olsang bo'lmaydimi? Voy, qayerdan olaman? Bulldrop degan sayt bor. Bu saytda sen keysdan ochib xohlagan оружие ngga skin tushirsang bo'ladi. Pichoqlar ham tushirsang bo'ladi, o'rtoq. Agar Jeko promokodini kiritadigan bo'lsang, 20% bonusga ham ega bo'lasan. Eng qizig'i PUBG Mobile o'ynaydiganlar uchun UC chiqarsang ham bo'ladi. Vau, zo'r ekan. Berib turasan pichog'ingni? O'rtoq, senga gapim bor edi shundan. 2 minut, 2 minut shundan. Anaqa yaqinda uylanding-ku? И Anaqa so'ramoqchi edim sendan. U mani xotinim bo'ladi. Kalla ishlatib gapirgin sal, понятка ng bormi sani, ha? Bugundan boshlab bor oramiz ochiq san bilan. Ну, хорошо.